U do'stlar, biz yangi Minecraftdamiz. Biz bugun aniq 100 ga erishamiz. Да, do'stlar. 100 ga erishamiz. 100 ga, 100 ga, 100 ga da erishamiz bugun. Yes, 100 ga bo'ldi. 100 ga, 100 ga, 100 ga bo'ldi. Sizlarning omadinglar bilan biz 100 ga bo'ldik, do'stlar. Sizlar yo'q bo'lgan yerlar biz 100 ga erishamasdik. Lekin chat ko'rmaydi sizlarga. Uzr, do'stlar, buning uchun. 100 ga bo'ldik, 100 ga bo'ldik. Minecraft kirib olib sizlar bilan xayrlashamiz, do'stlar. Chunki biz 100 ga bo'ldik. 100 ga, 100 ga bo'ldik. Yes, do'stlar, biz 100 ga bo'ldik. 100 ga bo'ldik, do'stlar. Ketadi, tez ochir, tez ochir. Yes, chirdi. Biz kreativdamiz. Bu omad. 100 ga bo'ldik biz. 100 ga bo'lganimizga hammaga yordam beramiz, do'stlar. 100 ga bo'lganimizga hammaga yordam beramiz. Kel hozir. Bundan chiqamiz. Bizim birinchisi nima edi? Biz hammaga yordam beramiz, do'stlar. Tezda hammaga yordam berishimiz kerak biz, do'stlar. 100 ga bo'ldik, do'stlar. 100 ga. Sizlar sharofatinglar bilan biz 100 ga bo'ldik. Tezda bo'l, tezda bo'l, tezda bo'l. 100 ga, 100 ga. 100 ga deya qilishimiz kerak. 100 ga, 100 ga, 100 ga. 100 ga, 100 ga, 100 ga, 100 ga. K, K, K. Endi 500 million, yo'q, 500 emas. 100 ga bo'lgan bo'lsangiz, mingta, millionta bo'lishimiz kerak endi, do'stlar. Давай. 100 ga qildinglarmi, endi millionta ham qilasizlarmi? Mingta, mingta qilasizlar. Do'stlar, achamga achchiqoq beringlar. Tondim. Do'stlar, biz endi kimga yordam bersak bo'larkan? Yordam berchi kim bor, kim bor, kim bor? Xo'p. Sendan to'pog'im baqiror, orib ketdi. Baqirma. Bilasizmi? Qachon chiqarib qo'yaman? Ukam iflosda, ukam. Tepadan yozuvdimi? Uchun bormi? Hop. Uchun qolmab qo'ydi. Lekin birda. Ketgan kim yordam beramiz? Ana o'lib qoladi. Mastabimni tutib tursam. Hop. Ana uyda kimdirni sotib olganman. Sotamiz shu uyni ham oxir videoda, oxirida shu uyni kimni sotamiz. Mayli, qishloqlar. Nima qishloq? Ketib qolma. Ana. Mana yana. Ikkalanglarchi. Shunaqami? Mayli. Mana. Rahmat, mana. Rahmat kelam. Uzr, uylar ustida. Uzr, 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 uzr. Ana. Ana. Rahmat. Azmiydi. Hop, endi kim yordam bersa ekan? Qishloqlar qoldimi? Ana bitta Meri bor ekan. Meri deb beramiz. Mana место так. Enemy hali. Ketdim machinlarga. E golem. E golem senda 4 tak beraman. Chunki sen har kunimizni bizni qo'riqlaysan. Xudo temirni ber, temir. Temirni mana ber. Yenib sadalangu. Ol tezda ol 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 ol. Olmacha olmaysan ol. Ha, endi uzr deyman. Mana, masalan temir. Sog'a. Ketdim man yana temir yordam beraman. Voy to'qsay. Kimdir bormi? Qishloqda kimdir bormi? Ya mana usta. Usta aka mana sizga usta aka. Oling. Ha, ustak. Shuni bermay tur. Hozir yana yaxshi bir stak yana kimdirga beraman. Voy, как раз mana odam bor ekan. Keling ocha, ocha, ocha. Ocha mana. Pul sanayapsizmi? Pul sanayapsizmi? Sizga yaxshilik qilmay. Oling. Mana sizga bermayman. Usta aka, menga pulingiz kerak emas. Rozi bo'lib qo'ysangiz bo'ldi. Kitob sotasizmi deyman. Oldingizmi usta aka? Ana, olibsiz a. Olibsiz, olibsiz, olibsiz. Yarmi oldingizmi? Ha, bo'pti. Kitobingiz. Do'stlar, mana hammaga yordam berdik, hammaga yaxshilik qildik. Videoyim tugadi shu joyda, lekin sizda yo'q. Uzr lekin.